Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazda o'zining so'nggi yangiliklari va ma'lumotlariga Sport News informatsion dasturi. Bugungi dasturimizda o'zbek futbolining liderlaridan biri bo'lgan Jaloliddin Masharipov mavsum so'ngiga qadar Al-Nasrda qoladigan bo'ldi. Al-Nasr xabariki, Jaloliddin Masharipov mavsum so'ngiga qadar klubda qoladi. Bu haqida Cristiano Ronaldoning Al-Nasrga o'tishi haqida birinchilardan bo'lib yozgan Al-Bilad Daily Nashr jurnalisti Ali Al-Abdalah o'z Twitter sahifasida ma'lum qildi. Eslatib o'tamiz, o'zbekistonlik vinger 2021-yildan beri Ar-Riyod jamoasi sharafini himoya qiladi. Yana bir xush xabarlardan biri shundan iboratki, O'zbekistonning Nasaf klubi Qashqadaryoning ajdarlari bo'lmoq Chernogoriya klubini yirik hisobda mag'lubiyatga uchratdi. Turkiyada yig'in o'tkazayotgan Nasaf kecha Chernogoriyaning Dechis klubi bilan nazorat uchrashuvi maydonga tushdi. Ushbu bahsda ajdarlarning qo'li baland kelib, Dechisni 4-1 hisobida, ya'ni yirik hisobda mag'lubiyatga uchratdi. Mayli nima bo'lgan taqdirda ham biz o'zbek futbol klubi va Jaloliddin Masharipovga omad tilagan holatda bugungi videoroliklarimizga yakun yasaymiz. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.